Moskva va Sankt-Peterburgdagi yurtdoshlar diqqatiga, agar siz Toshkent shahriga ishonchli va sizga qulay vaqtda, shuningdek, sizga qulay narxda yetib kelishni istasangiz, bu sohada yetarlicha malakaga va litsenziyaga ega bo'lgan UzAvtotrans kompaniyasini sizga taklif qilamiz. Xizmatlar har doimgidek 100% kafolatlanadi. Buning uchun siz kunning sizga ma'qul kelgan vaqtida ekraningizda namoyon bo'lgan raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, shuning o'zi kifoya. Assalomu alaykum, hurmatli turfa olamning aziz va qadrdon g'oyibona muxlislari. O'z kasbining mohir ustalari bo'lgan ilmshunos, aniqrog'i hayvonot olamining ishqibozlari hisoblangan bir guruh olimlar shu kungacha tuyaqushlar ustida ham, tagida ham yetarlicha tadqiqot olib borishgan. Ularning ushbu jonzotlar haqidagi eng so'nggi fikri shunday bo'ldiki, tuyaqushlar dunyoda eng tez yugura oladigan hayvonlar qatoriga kirish bilan birga eng kuchli oyoq zarba sohiblari ham ekanlar. Mana fakt. 2017 yil 4-avgustda Yangi Zelandiyalik olimlar tuyaqushlarni dunyoda eng tez harakatlanadigan ikki oyoqli jonzot deb rasman e'lon qildi va uning oyoqlarini bir zarbasi nafaqat insonni, balki sherlarni ham tabassum bilan bemalol nariga dunyoga kuzatishga qodirligini isbotlashdi. Tuyaqushlarga bu borada zafar bilan g'ayrat tilamasak ham o'zlarini asrab yurishlarini aytib, keyingi ma'lumotga o'tamiz. Siz esa tomosha qilishga harakat qiling. Marhamat. Bu ma'lumotni haqiqatdan qiziqarli qilishga urinib ko'ramiz. 2004 yilda kanadalik fermer ayol Mary Grams o'ziga tegishli bo'lgan, aniqrog'i u turmush qurganda 1951 yilda chiroyli barmoqchasiga taqqan nikoh uzugini yo'qotib qo'yadi. U uzugini o'z oilasiga qarashli bo'lgan fermada ishlab yurganda yo'qotgan. Voqeaning kriminal tomoni shuki, uni butun ferma ishchilari bir oy davomida qidirishgan. Biroq uzuk o'zini ko'rsatmagan. Buni qarangki, oradan 13 yil o'tib, ya'ni 2017 yilning 22 avgust kuni o'sha yo'qolgan olmos ko'zli nikoh uzuk topildi. Uni Mary Xonning o'zi sabzidan topdi. Siz ko'rib turgan sabzi va uzuk, shuningdek sabzini qo'llarida ushlab turgan xonim hozirgi hikoyamizning qahramonlari sanaladi. Mana hikoya. Yangi Zelandiyaning eng ko'p sayyoh qabul qiladigan shaharlaridan biri Dunedinda joylashgan Bowling Street ko'chasida barpo qilingan yo'l hozirgi kunda xavfliligi bo'yicha birinchi o'rinda turadi. U hatto Guinnessning rekordlar kitobiga ham kirib ulgurganmish. Endi kichikroq va aniq faktlarga yuzlansak, ushbu ko'chadagi siz tasvirda hayron bo'lib ko'rayotgan yo'l 19 asrning o'rtalarida, ya'ni 1853 yilda qurilgan. Biroq bu yo'lni qurgan o'ta noyob iste'dod ega bo'lgan arxitektor uni relyefini o'rganmagan. Negaki unga bu kerak bo'lgan emas. Hozirda mazkur yo'l Dunedin shahriga bir dunyo pul olib kelarkan. Sayyohlarning aksariyat qismi ham aynan ushbu yo'lni ziyorat qilish uchun bu yerga tashrif buyurishadi. 2016 yilda shahar ma'muriyati shu yo'l tepasida va nihoyat umumiy hojatxona qurib berishga qaror qildi. Sabab ancha ter to'kib yuqoriga chiqqan sayyohlar hojatxona sifatida shahar ekologiyasidan juda salmoqli va mamnuniyat bilan foydalanayotgan edilar. Bu ma'lumot har doimgidek tarixdan so'z ochadi. Italiyaning Bari provinsiyasida joylashgan Castel del Monte qasri shu kungacha nima sababdan bunday ko'rinishda qurilgani aniqlanmagan qasrlar ro'yxatida birinchi o'rinda turadi. Nega deysizmi? Hozir aytamiz. Ushbu qasr 1240 yilda imperator Friedrich II tomonidan barpo qilinadi. Aniq faktlarga ko'ra u 10 yil ichida qurib tugallangan. Biroq nima sababdan o'rta asrlarda bunday qasrga ehtiyoj paydo bo'lganligi hozirgacha olimlar o'rtasida bahslarga sabab bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, qasrning hech bir tomonida dushman hujum qilganda himoyalanadigan xandaqlar ustiga qurilgan ko'priklar yo'q. Bundan tashqari suv yo'llari ham mavjud emas. Ichki, ya'ni dushman hujum qilganda chekinadigan, aniqroq aytganda qochadigan yerto'lalar ham mavjud emas. Lekin go'zallik bobida Castel del Monte qasri hozir ham o'ziga barchani rom qilishda davom qilmoqda. So'nggi taxminlarga ko'ra bu qasr vabo yoki o'lat tarqalganda saqlanadigan maskan bo'lishi mumkin. Turfa olamni kuzatishdan to'xtamang. Eng so'nggi va umuman eslanmaydigan ma'lumotlar hali oldinda.